Endi yurardi sizga nisbatan. Bosh savol berib ketay sizga javob olib ketay shu savolimga dedi. Nima dedim? Sizda ham tashvish bormi? Siz ham siqilasizmi? Har doim xursandsiz, har doim xuddi sizda hayotingizda bitta ham tashvish yo'qdek. Endi kuldimda, men ham insonman dedim. Men ham insonman. Mening ham tuyg'ularim bor, menda ham yurak bor. Balki meni Balki qalbim ko'proq boshqalarnikidan ko'proq azob chekadidir. Balki bu hayotda kuchli ayol bo'lib yashash boshqalardan ko'proq menga ko'proq qiyinroqdir. Oldindan shunaqa bo'ladi hayotim, yo bo'lmaydi, turmush yo bo'ladi. Inson bilmas ekan. Lekin Xudodan so'rayman, nima bo'lsa yaxshilikka bo'lsin. Faqat yaxshilikka. Chunki taqdir bo'ladigan narsa bizning qo'limizda. Xayolimizga kelmagan narsalar bo'lar ekan hayotda. Rejalashtirmagan narsalar bo'lar ekan. Chunki bu hayot, hayot bizga har xil yo'llardan iborat. Har xil sinovlar bilan hayot o'zini shu nimasini ko'rsatadi faqat. Har xil sinovlar bilan Oldindan hech narsa deya olmayman. Biling, tashvish keldimi? Orqasida baxt turibdi. Juda ham xursand bo'lib ketsiz, ertaga yig'lashingiz ham mumkin. Agar yig'layotgan bo'lsangiz, bugun qiynalayotgan bo'lsangiz, demak, ertangi baxtingiz uchun, ertangi xursandchilik kuningiz uchun bugun ozgina sinov bo'lyapti. Chunki o'sha go'zal kunga erishganingizda, o'sha go'zal kunni baxtga erishganingizda, o'sha baxtni qadriga yetishingiz uchun qiynalyapsiz. Yaxshi kuningizni qadriga, yomon kunga kunni ko'rganingizda yetasiz. Shu uchun bizga bu qiyinchiliklar ertangi kunimizni qadriga yetishimiz uchun, go'zal hayotimizni qadriga yetishimiz uchun, go'zal kelajagimizni qadriga yetishimiz uchun bu yo'llardan o'tishimiz kerak, janob.